Assalomu alaykum barchaga. Azot mavzusidan masalalarni ko'rib chiqamiz. Demak, 33-test. Oltinchi savol. Juda qiziq, qiyin ko'ringan oddiy savol. Demak, mis nitratni parchalayapti. Mis nitratni parchalaganimizda mis oksidi NO2 va kislorod hosil bo'ladi. Tenglashtiradigan bo'lsak, mana bu yoqqa 2 va birga 0,5 qo'ysak bo'ladi. Hosil bo'lgan qattiq qoldiq tarkibida 3 mol atom kislorod bor. 3 ta kislorod bor. Reaksiya unumini toping. Va javoblarning birortasida 100 yo'q. Bu nima degani? Bu degani mis nitrat to'liq parchalanmagan. Demak, qattiq qoldiq bu gaz, bu gaz. Qattiq qoldiq bu mis oksidi bilan parchalanmay qolgan mis nitrat. Demak, mana shunda 3 Na kislorod bor ekan. Umumiy miqdori esa 1 mol. X, Y qilsa bo'ladi, X va 1 minus X qilsa bo'ladi. Yechimi ko'p, aynan bu savollar mana neorganikada ko'plab yechimga ega savollar ko'p uchraydi. Demak, qanday qabul qilishinga bog'liq. Men buni x qilib olaman, buni 1 minus x qilib olaman. Shunda hosil bo'lgan mis oksidi x bo'ladi, to'g'rimi? Mana bunda nechta kislorod bor? X kislorod bor. Bunda nechta kislorod bor? 6 karra 1 minus x. Demak, 6 karra 1 minus x umumiy yig'indisi 3 bo'lishi kerak. X plus 6 minus 6x 3, 5x 3, x 0,6 degani bu parchalanish darajasi 60% degani. Javob 60%. Bu bitta yechim edi. Yoki siz aytgandek o'sha xy, x plus y ni masalan bir qilib oladigan bo'lsak, bunda bitta kislorod bor, x plus 6y ni, demak 3 qilib oladigan bo'lsak, mana shuni yechsak 5y 2 chiqyapti. Ayirsak 5y 2 chiqyapti. Y qancha chiqadi? Y 0,2 chiqadimi? 0,4 chiqadi. Y 0,4 chiqsa x 0,6 chiqadi. Bu degani 60% degani masalan. Yoki yana bitta yo'li, agar 3 taga kamaygan bo'lsa kislorod 3 taga kamaygan u kislorod, to'g'rimi? Bir molida nechta kislorod bor? 6 ta, demak boshida 6 ta kislorod bo'lgan. Keyin 3 ta bo'lib qolgan, demak 3 taga kamaygan nimani hisobiga? Mana bu gazlarning hisobiga. Bu yerda nechta kislorod bor? 4 plus 1 5. 5 taga kamayganda 1 mol parchalanardi. 3 taga kamayganda 0,6 mol parchalangan. Ya'ni bu mana bu endi eng tez usuli bo'lib qoldi. Mana 3 xil yo'lda yechilishi mumkin. 10-chi savol, bu ham juda oddiy savol hisoblanadi. Demak, azot 2 oksidi bilan azot 4 oksidi hajmi 5,6 litr bo'lgan aralashmasiga kislorod qo'shilibdi. Demak, kislorod bilan NO reaksiya kirishib ketadi-da, NO2 ga aylanadi. Hosil bo'lgan gazlar aralashmasining hajmi 6,1 litr bo'lib qoldi. Bu yerda 3 xil varianti bor. Qarang. Demak, birinchi variant. NO kisloroddan ko'ra ortiqcha. Unda umumiy hajm 5-6 bo'lib qoladi. Ya'ni kislorod shunchaki yutiladi bo'ldi. Tushunarli, birinchi variant. NO ortiqcha kisloroddan ko'ra. Unda umumiy hajm 5-6 bo'lishi kerak. Bizda hajm 5-6dan katta. Demak, bu variant to'g'ri kelmaydi. Ikkinchi variant. NO bilan kislorod ekvivalyar nisbatda. Bu degani biron bittasi ortiqcha emas. Bunaqa holatda ham umumiy hajm 5,6 bo'lib qolishi kerak. Uchinchi, demak, holati bu kislorod ortiqcha. Faqat va faqat kislorod ortib qolgandagina hajm 5,6dan ortadi. Chunki NO2 bilan hosil bo'lgan NO2 birgalikda bari 5,6 bo'ladi. To'g'rimi? Bizda umumiy hajmi qancha deyapti? 6,1. Demak, mana bu kislorod qancha bo'lishi kerak? 0,5 bo'lishi kerak. Ortib qolgan kislorod 0,5 bo'lishi kerak. Chunki hosil bo'lgan aralashmada demak kislorod bor, agar 5,6dan katta bo'ladigan bo'lsa. Xo'p, kislorod jami qancha edi? 2 edimi? 2 bo'ladigan bo'lsa 1,5 reaksiya kirishgan. 1,5 reaksiya kirishgan bo'lsa NO qancha bo'lgan?
uch bo'lgan. NO demak to'liq reaksiya kirishgan agar kislorod qoladigan bo'lsa. Bo'ldi mana. Demak 5 6 ni 100% qilib olamizda, 3 ni x deymiz. Shunda NO ning hajmi ulushi kelib chiqadi 53,56%. 12-ci savol. Yopiq idishda bu savolni vodorod mavzusini ham yechganmiz. 100 mol azot va vodorod aralashmasi bor. Ularning nisbati 1ga 4. Demak, bunisi x bo'ladigan bo'lsa, bunisi 4x. Shunda 5x 100 bo'ladigan bo'lsa, x 20 chiqadimi? Demak, azot bilan vodorodning 100 mol aralashmasi bor va ular reaksiya kirishadi. Demak, dastlabki miqdori azotniki unda 20 bo'lyapti, vodorodniki 80 bo'lyaptimi? 20% azot reaksiyaga kirishgan. 20 ning 20% qancha bo'ladi? 4 bo'ladi. Demak, 4 mol azot reaksiyaga kirishgan. Mana qaranglar. Bizda demak 1 mol azot reaksiyaga kirishganda necha molga kamayadi gazlarning miqdori? Mana 1 mol azot kirishganda 3 mol vodorod kirishadi, 4 mol sarflanib, 2 mol hosil bo'ladi. 2 molga kamayadi. Demak, 1 mol azot sarflanganda 2 molga kamayadi gazlar aralashmasi. 4 mol azot sarflanganda demak 8 molga kamayadi. Nechi bo'lib qoladi? N1 100 edi. Unda N2 qancha bo'lib qoldi? 92 mi? P1 bosim nechi edi? 300 edi mi? 300. Ha, 300 ni o'zi. 300 atmosfera edi. P2 ni topishimiz kerak. Agar idishning ichida V const T const bo'ladigan bo'lsa, bosimning o'zgarishi faqat gazlarning miqdoriga bog'liq. Ya'ni gazlarning mollarining nisbati bosimning mollari nisbatiga teng. Ya'ni necha martaga kamaysa, mol bosim ham shuncha marta kamayadi. Demak, 92 taqsim 100 teng x taqsim 300. X 200 76 24 ta kamayadi. 276 atmosfera bo'lib qolgan bosim. Reaksiyadan so'ng. 14-savol. Bu o'sha aynan anorganik kimyoga mos savol. Faqat reaksiya bo'yicha hisob-kitob. Noma'lum massadagi mis bo'lakchalari 94%li, qaranglar. 94%li nitrat kislotaga solingan. O'zi nitrat kislotada 94% bo'lmaydi. U o'sha aytganimizdek 63-chi. Endi masalada ba'zida olib ketadi. Bu eski savol. Xo'p, mayli shunaqa deb oldik. Hosil bo'lgan gaz, demak, bu konsentrlangan albatta. NO2 suv chiqardik. Hosil bo'lgan gaz kislorod ishtirokida suvda eritildi. Bunda faqat nitrat kislota hosil bo'ladi va hosil bo'lgan kislotani neytrallash uchun natriy OH sarflanyapti. Va natriy OH haqida ma'lumot berilyapti masalada. Demak, biz natriy OH ning molini topib olamiz. Hop, 23,8 ml zichlikka ko'paytirsak, massasi kelib chiqadi, uni massa ulush, ya'ni 0,1 ga ko'paytirsak, nitrat kislot natriy OHning massasi kelib chiqadi, uni 40 ga bo'ladigan bo'lsak, shunda moli kelib chiqadi va uni molidan biz kerakli ma'lumot topa olamiz. Nol butun nol olti yaxlitlama desam 66 emasmi? 66. Mana bunaqa bo'ladigan bo'lsa, unda demak bu bizda natriy OH 0,066 dan nitrat kislotadan topib olamiz 0,066, nitrat kislotadan demak NO2 ni topib olamiz 0,066 va NO2 dan
Bana özü top barış gerek. Nitrat zaten top barış. 2 barabar 40. 0 bütün. Brüzü 3-2 mi? 0 bütün. Brüzü 3-2. Şimdi bundan faydalanıp eritmenin hacmini topup olamıyoruz. Bu 0 bütün brüzü 3-2'ni köpaytıramız olmuş 3'ye. Bu massa çıkardı. Nitrat kislotaning massasi. 8. 8 32. Va eritmaning massasini topish uchun buning massasini massa ulushiga bo'lamiz 0,94 ga. Va keyin hajmni topish uchun chiqqan massani demak zichlikka bo'lamiz. 885 ni bo'lamiz zichligi necha edi buni? 1,49. 594 mililitr eritme demek kerak bo'lgan ekan. O'sha misni eritish uchun. Hop, 20-savol. Amyakning parchalanish reaksiyasi. Amyak parchalanganda azot bilan vodorod hosil bo'ladi va natijada yopiq idishda boradigan bo'lsa reaksiya bosim ortadi. Sabab gazlarning miqdori ortadi. 5 taksim 4 martta orttu deyaptı. Bu ne degani? 5 taksim 4 martta orttu. 1,25 martta orttu. Bu degani 4,5 bo'lib qoldi. 8,10 bo'lib qoldi. 10,12 yarim bo'lib qoldi. Yani burada yana erkin masala. Xohlagan siz bir sonni olishingiz mumkin. Demek boshlang'ich miqdor sifatida. Oxirgi miqdor undan demek 1,25 barobar ko'p bo'lishi kerak. Ammo to'liq parchalanmayapti. Aytaylik nima deb olamiz? 4 qilib olamiz, bu 5 bo'lsin. Bo'ladimi? Shunda men buni 2x qilib oladigan bo'lsam, bu ikkalasi birgalikda 4x bo'ladi, bu 4 minus 2x bo'ladi. Demak, 4 minus 2x bu qolgan amyak plus 4x teng 5 deymizda, shunda 2x 1x 0,5 chiqadi. Savol nima? O'rtacha molekulyar massani toping. Demak, qop ketgan ammiak bizda qancha? 3 mi? 3. Azot qancha? Bu 1x bo'ladigan bo'lsa 0,5. Vodorod qancha? Bu 1,5 3x bo'ladigan bo'lsa. Mana. Xohlasangiz buni masalan 2 marta oshiring. Bu 6, bu masalan 1, bu 3 bo'lib qoladi. Yoki shunchaki qoldiramizda MR o'rtacha nimaga teng edi? Umumiy massa bo'lingan umumiy miqdor. Umumiy massa o'zgarmaydi. 4 mol amyakning massasi bu umumiy massa. Demak bu 68. Umumiy miqdor esa mana 2 ga 5, ya'ni 5. Ya'ni 13,6 gram mol. Bu yerda x ni topish ham shart emas ekan. Mana biz o'zimiz 4 mol deb oldik, qarang. U 5 mol bo'lib qoldi, lekin bunda massa o'zgarmadi-yu. Shunchaki 4 mol amyakni massasini 5 molga bo'lib qo'ysak bo'ldi edi. Mana qanday oson yechilishi mumkin edi. Yana bitta savolni sig'diramiz bu yerga. Demak, pirit va kaliy nitratdan iborat aralashma bor. Pirit va kaliy nitratdan iborat aralashma bor. Demak, shu qizdirilganda hosil bo'ladigan kislorod kaliy nitratdan piritning yonishi uchun yetarli ekan. Savolni tushunyapsizlarmi? Demak, o'sha ikkita aralashmani qizdirganimizda kaliy nitratning parchalanishidan hosil bo'ladigan gaz piritning yonishi uchun yetarli ekan. Xo'p, nima qilib olaman men? Piritni 2 mol qilib olaman o'zimdan. Mana shunda hammasi boshlandi. Piritni o'zimdan 2 mol qilib olaman. Chunki ko'rinib turibdiki, kaliy nitratning miqdori piritdan ko'ra ancha katta. Sababi bu yerda 0,5 gaz chiqyapti, bu yerda 55,5 gaz sarflanyapti. Demak buni 2 qilib oladigan bo'lsam, mana bu kislorod qancha bo'ladi? 5,5. Va bu kislorodni biz mana bu reaksiya natijasida olishimiz kerak. Unda kaliy nitrat qancha bo'ladi? 2 barobar ko'p. 11 molmi? Mana juda oddiy, juda tez mol nisbatlarini topib oldik. Xo'p, endi birinchisining massasi 11 kara 101, ikkinchisining massasi 2 kara 120. Bu 240. Bu 1110 mi? 1111. Bu endi ikkalasini yig'indisi
1300'ü 51 mi? Bunu 100% kovalamız da. Kaysı bir nekini toplu yaptı? Kalinitrat nekini. 1111'ini x kovalamız. Yok, 82 2 foiz. 82 2 foiz demek kalinitrat. Bana şu aralaşmada massa oluş, massa boyunca kalinitrat. 82 2 foiz koganı pirit. 21. savol. Cüda kızık savol. Aran, NO bulan NO2'nin aralaşması var. 80 mililitre. Şunga hava koşuldu. Hava numadayım burası. Hava demek kislorod bilan azottan iborat deb olamiz. Bu arada demek NO bilan kislorod orası da reaksiya boradı. Demek bunu 0,5 deb olgan bo'lsak, kislorodning ko'p yarmi reaksiya qilishadi. Bu holatda ham 3 xil variant bor. Birinchisi, havoni tarkibidagi kislorod NO'dan ko'ra ko'proq, ya'ni reaksiya uchun ko'proq. İkinci variant, ular şey, ekvivalent nisbatta, yani 2U1 nisbatta. Unda NO ham kislorod ham qolmaydi reaksiyadan keyin. Uchinchi variant, bu kislorod ortib qolgan. Bunu masaladan tushunishga harakat qilamiz. Hosil bo'lgan gazlar aralashmasida kislorod 20 mililitr. Mana o'zi ochiq oydin aytib turibdi masala. Kislorod 20 mililitr. Demek mana bu ortib qolgan kislorod 20 mililitr. Azot 180 mililitr. Yani mana bu azot bilan bu azot birgalikda 180 mililitr. Biz havoning hajmini topishimiz kerak. Keling, havoni biz x mililitr qilib olaylik. Havoning demak 80 foizini azot tashkil qiladimi? Unda 0,8x azot bo'ladimi? Bu kislorod bilan bu kislorod birgalikda 0,2x bo'ladi, to'g'rimi? Keling, men bu NO'ni endi Y qilib olaman. Unda azot, o'sha boshlang'ich aralashmadagi azot 80 minus Y bo'ladimi? Y uchun sarflangan kislorod 0,5Y bo'ladimi? Endi qolib ketgan kislorod qarang qancha bo'lyapti. O'zi 0,2x edi kislorod. Shuning 0,5Y sarflandi va qolgan kislorod 20 ml. Endi azotni qarang. Azot demak 0,8x plus 80 minus y teng 180 ga. Mana shunaqa. Demak sistema kelib chiqdi bizda. Qaytib ko'chirib olaman buni. Demak 0,2x minus 0,5y 20. Qavsni ochadigan bo'lsak, demak 0,8x plus 80 ni bu yoqqa o'tkazsak 100 bo'ladi. Bu minus bo'lib o'tadi. Minus y 100. To'g'rimi? Hop, ikkinchisini 0,5 ga ko'paytiramanda, shu yerni o'zida o'zgartira qolaman. 0,4x 0,5y 50. To'g'rimi? Endi buni qisqartirish uchun nima qilishim kerak? Ayirishim kerakmi bir-biridan? Chunki minus bilan minus ikkalasi ham bo'lsa, ularni qo'shish uchun ayirishimiz kerak. Tak, unda İkincisinden birincisini ayıramız. Y kısar bitadı. 0,2x kaladı. Teng 300. Şunda x çıkadı. 150. Cevap 150 mililitre hava koşuluyor. Şunalım. Yana bir zor savol. 27. savol. Yopuk idişte amyak kızdırıldı. Ammiak burada biz demek şey, bog kutubli ve kutupsuz kavalent boglar bilan işlemiz. Şu için ben demek tuzuluş formülasını yazıp olayı yakıştı. Bana. Demek ammiak parçalandı. Kutubli ve kutupsuz kavalent boglarının nispatı kutubli ve kutupsuz boglarının nispatı birga 2 bo'lib qolibdi. Muvozanat konstantasini toping. Demak, dastlabki konsentratsiyasi. Ammiakniki 3 edi.
Öpkelin sarflanganını 2x kola. Bu x. Bu 3x bulalı mı? Şunda muvazanat olayı konstrasyon. 3 minus 2x. X. Ve 3x bu kola. Doğru mu? Demek kutubli boğlar. Kayırda bor. Fakat amyakta bor. Doğru mu? Demek 3 minus 2x'ni köpaytiramiz 3'ge. Çünkü her bir amyakta 3'tadan kutubli boğlar. Kutupsiz bağlar x'ni 3'ge köpaytiramiz. 3x plus 3x'ni 1'ge köpaytiramiz. Yine 3x teng 1'ge 2 nisbat. Hop, yechamiz tenglamani. 9 minus 6x teng 6x bo'lib qoldi. Şimdi 9 teng 12x. X nima chiqapti? 0.75 mi? X 0.75 chiqapti mi? Endi x'ni o'rniga 0.75 qo'yib muvozanat konstruksiyalarini topib olamiz. 1 yarim dan esak 1 yarim 0.75 va 2.25 mi? Endi muvozanat konstantasini topish uchun 2.25 ning 3-chi darajasi qara 0.75 bo'lingan 1 yarim ning 2-chi darajasi. Shunda javob 27 chiqadi. 1 yarim ning 2-chi darajasi 2.25 bo'ladi. 2.25 ning kvadratini 0.75 ga ko'paytiring. Uni ko'paytiringchi 2.25 ning 2.25 ga ko'paytiring. Keyin 0.75 ga ko'paytiring. Chiqmadi 27. A biz nima qildik? To'g'ri qildik. X 0.75 çıktı. Demek 2x 1 yarım. 1 yarım. 1 yarım. 1 yarım. 2.25 gel. 2.25. 1 yarım. 1-1 nisbat bo'lib qoldi bu yerda. Ha, mana bu yerda men 2 ga ko'paytirmanman u. Mana bu yerda qavsni o'zini ochib qo'yibman. Xatoni topdik. Demak, mana bu yerda. Demak 9. Ha? 2 ga ko'paytirmanman. 9 plus 12x bo'ladi. Teng 6x. Shunda 18x 18 bo'ladi. X 1 chiqadi. X 1 chiqadigan bo'lsa, mana bu 1 bo'ladi. Mana bu demek bu ham 1 bo'ladi, bu 3 bo'ladi. Endi hammasi o'zgaradi. 3 ning kubi qara 1 bo'lingan 1 ning kvadrati mana bu endi 27 chiqadi. Da, matematik texnik xatoga yo'l qo'yamiz. To'g'riladik, javob haqiqatan 27 chiqdi. 29-chi savol. Juda qiziq savol. Qarang, misning 3dan 1 qismi konsentrlangan nitrat kislotaga solindi. Bundan nima chiqadi? Mis nitrat NO2 gazi chiqib ketadi va suv hosil bo'ladi. Tenglashtiramiz. Tur 2 2. Natijada deyapti, eritmaning massasi 8.4 ga ortdi. Qarang, biz eritmaga mis solyamiz, ya'ni 64 gram mis soladigan bo'lsak, 92 gram NO2 chiqib ketadi eritmadan. Gaz-ku. Shuning hisobiga massa kamayadi. Demak, mis erit konsentrlangan sulfat kislotaga mis solinsa, eritmaning massasi kamayadi. Xo'p, farqi qancha bo'lyapti bularni? 28 mi? 28 gram. Demak, 1 mol mis solganimizda 28 gramga kamayadi. 8.4 gramga kamaygan bo'lsa, necha mol mis solingan deymiz? 0.3 chiqdi. Va qarang, masalan boshida aytibdi. Misning 3dan 1 qismi solindi deyapti. Qolgan qismi qancha bo'ladi? 3dan 2 qismi. Va qolgan qismi nitrat kislotaning suyultirilgan eritmasida eritilyapti. Shunda mis nitrat NO va suv. Buni ham tenglashtiradigan bo'lsak, demak 3 8 3 2 4 ana misni solyamiz, NO chiqib ketyapti. 192 bo'ladimi uchtasi? 60 gram. Endi mana massalarga e'tibor bering. Endi solinayotgan misning massasi chiqayotgan gazdan ko'ra ko'proq. Demak, bu holatda eritmaning massasi ortadi. Demak, 132 gramga ortadi. Xo'p,
3 mol mis solinganda bruzi 32 grammga ortargan. Savol quyidagicha edi. Şey, uchdan ikki qismi misni solinganda qanchaga ortadi? Agar uchdan bir qismi 0,3 bo'ladigan bo'lsa, mana uchdan bir qismi 0,3 bo'ladigan bo'lsa, qolgan uchdan ikki qismi qancha bo'ladi? 0,6 bo'ladi. 0,6 mol mis solinganda qanchaga ortadi deymiz? Shunda javob kim chiqadi? 26,4 grammga ortadi. Juda oddiy yechildi. O'ttiz birinchi savol. Sonlari juda chiroyliga o'xshamayapti, qulayga o'xshamayapti, lekin yechishga harakat qilamiz. Temir oksidi bilan temir 2O3 dan iborat aralashmani eritish uchun nitrat kislota eritmasi sarflandi. 30%li. Mana bu yerda ham bizda shunaqa savol tug'iladi. Bu konsentrlanganmi, suyultirilganmi, uni farqi yo'q ekan. Chunki oksidlar bilan kirishganda bizda oksidlanish qaytarilish reaksiyasi ro'y bermaydi. Temir nitrat plus H2O. Demak bundan 2 ta qiladigan bo'lsak 6 ta kerak. 3 ta suv chiqadi. Bundan 2 ta qiladigan bo'lsak 1 ta suv chiqadi. Nitrat kislotaning molini topib olamiz. Eritmaning demak hajmi 89, zichligi 1,8, foizi 0,3 va buni bo'lamiz 63'ga. 1 chiqdi. 1 chiqqan bo'lsa, demak umumiy moli 1 ekan. Mana bularning umumiy massasi 14 64. Endi bu yoqni bilasizlar nima qilish kerakligini. Sistema qilamiz. Demak buni x mol, buni y mol qilib oladigan bo'lsak, 2x plus 6y 1 bo'lsa, 72x plus 160 edimi? Y teng 14 64 deysizlarda bu yog'ini yechib qo'yasizlar o'zlaringiz. Tushunarlimi? X, Y topib keyin oksidlarning massa ulushlarini toping degan. 32 savol. Demak, 2 valentli metal, noma'lum metal va rux nitratdan iborat aralashma qattiq qizdirilganda massa deyarli o'zgarmadi. Ochiq havoda qizdiradi. Ochiq havoda demak, mana bu metal havodagi kislorodni yo mana bundan chiqadigan kislorodni biriktirib oladida metal demak oksidiga aylanadi. Ikki valentli metal deb aytgan. Buni qizdirganimizda bu rux oksidiga, NO2ga va kislorodga aylanadi. 2 mana bu 1 taqsim 2 yarim. Massa o'zgarmadi degani mana bu demak oksidlarning massasi boshlang'ich metal bilan nitratning massasiga teng degani. Agar ularning massasi o'zaro teng bo'ladigan bo'lsa, mana bu kislorod bilan NO2 va kislorod o'zaro teng degani mana shunda yechish osonroq bo'ladi. Unda man rux nitratni 1 mol qilib olay. 1 mol. Shunda mana bu necha gram chiqadi? 1 molidan demak 92 ga 16 ni qo'shing. 112 mi? 112 gram gaz chiqadi. 1 molidan 112 gram gaz chiqadi. Demak, mana bu kislorodam 112 gram bo'lishi kerak. Bu 0 112 16 gram desak 1 mol x mol. Demak metalning molini biz topib olamiz hozir. Yetti mol chiqdi. Demak 7 ga 1 nisbatda olingan va 69,565 foizini metal tashkil qiladi. Demak qolgani qancha bo'ladi? 100 dan buni 69 yana qilib olaveringlar. 69 yana qilib oladigan bo'lsak 30,5 mi? 189 grammi 30,5 bo'ladigan bo'lsa 69,5 bu metalning massasini topib olamiz hozir. Turizi 430. 431. Endi MR'ni topish uchun buni 431'ni bo'lamiz 7 ga. Aniq chiqmasa ham 31,5.
Olmuş bir yarımda bizde metal yok mu? Olmuş bir yarımda metal yok. Şu olmuş tur bo'lish kerak. Taxminan shunda deyarli o'zgarmay qoldi degan. Lekin bunda ruh ham bor-da. Mayli mis deb olamiz. Qayerdadir ozgina yaxlitlagan bo'lishimiz mumkin. Savolda ham deyarli o'zgarmadi degan. Xo'p, shuni men buni 565 deb bergan o'zi. Shuni qilib yechganingizda manimcha 64 ga yaqinroq son chiqardi. To'g'ri javob mis ekan. To'g'ri javob mis. Xo'p, 34-chi savol. Natriy nitrat bilan mis 2 nitrat aralashmasi qattiq qizdirilibdi. Xo'p, natriy nitrit bilan 0,5 ta kislorod chiqadigan bo'lsa, mis nitratdan mis oksidi NO2 va kislorod chiqyapti. Demak, bunga 2 qo'ysak 0,5 ta kislorod. Hosil bo'lgan gazlar aralashmasi, ya'ni mana bular. Buni yaxshilab tushunishingiz uchun man bu yerga keling, mis oksidini 2 marta ko'p qilib olay, 4 ga 1 bo'lsin. Hosil bo'lgan gazlar aralashmasi suvdan o'tkazildi. Shunda nimaga aylanadi? Bu nitrat kislotaga aylanadi. Ko'rib turganingizdek, nima qiziq tomoni bor buni? Mana bu reaksiyada demak 4 ga 1 nisbatda hosil bo'ladi NO2 bilan kislorod va yutilganda ham 4 ga 1 nisbatda yutiladi. Savolda aytyaptiki, 1,12 litr gaz yutilmadi deyapti. Demak, biz xulosa qilamiz. Mana bu gazning hajmi, mana bu kislorodning hajmiga teng. Aynan shu kislorod demayapman. Endi bu qaysi yutildi, bizga farqi yo'q uni. Lekin yutilmay qolgan gaz mana bu kislorodning hajmiga teng. Sabab, mana bu yerda 4:1 nisbatda hosil bo'lyapti va reaksiyaga kirishganda ham 4:1 nisbatda ketyapti. Shuning uchun mana bu kislorodni man 1,12 litr qilib olaman-da. 1,12 natriy nitratni topib olaman. 85 8,5 gram. Endi qarang. Umumiy massasi bor aralashmani. 27 25. Savol natriy nitratning massa ulushini toping deyapti. Demak 27 25 ni 100% qilib olib 8 yarimni qancha deymiz? Javob kelib chiqadi. 31,2% natriy nitrat. I yana bitta savol bor. 30-chi savol, qarang, ishqor eritmasidan azot bilan NO2 aralashmasi o'tkazilyapti. Azot kirishmaydi reaksiyaga, NO2 yutiladi. Natriy nitrat bilan natriy nitritga aylanadi. Demak, tenglashtiradigan bo'lsak 2-2 qo'yamiz. Xo'p, shunda 77 gram teng mol nisbatda tuzlar aralashmasi hosil bo'ldi. Mana bular 77 ekan, ularning umumiy massasi 154. Demak, NO2ning molini topib olamiz. 1 mol NO2 bo'lgan ekan aralashmada. Dastlabki aralashmaning deyapti o'rtacha massasi 40. Demak, buni bilgan holda biz azot bilan NO2ning mol nisbatlarini topib oldik, to'g'rimi? Boshida azot bilan NO2 bo'lgan. Savol oddiy moddaning massasini toping. Qarang, azot qancha bo'ladi agar NO2 1 mol bo'ladigan bo'lsa? NO2 qanchaligini biz reaksiyadan topdik. O'rtacha massadan mol nisbatlarini topdik. NO2 azotdan ko'ra 2 barobar ko'p bo'lishi kerak. NO2 1 mol bo'ladigan bo'lsa, azot 0,5 mol. Shunda azotning massasi 0,5 ni ko'paytiramiz 28 ga 14 gram kelib chiqadi. 36-chi savol. Savolni to'liqligicha o'qib beraman. 200 gram X% konsentrlangan nitrat kislota eritmasiga mo'l miqdorda mis solinganda Y litr gaz hosil bo'ladi. Agar ayni shu eritma 10 marta suyultirib, unga mo'l miqdordagi mis eritsak, Y'dan ko'ra 8,96 litr kam gaz hosil bo'ladi. Bu yerda savolning ma'nosi nima?
Demek boşida bizde bo'lgan eritme, konsentrlangan eritme bo'lgan. Aytaylik 50 foizli, 60 foizli, 40 foizli eritme nitrat kislota uchun konsentrlangan hisoblanadi. Keyin onu biz 10 marta suyultirsak, u 4 foizli, 5 foizli, 6 foizli bo'lib qoladi. Va unda nimaga aylanadi? Suyultirilganga aylanadi. Demek birinchi holatda NO2 chiqyapti, ikkinchi holatda NO chiqyapti. Va ikkita reaksiyada ham bir xil miqdordagi nitrat kislota ishtirok etyapti. Chunki suyultirganda erigan moddaning massasi moli o'zgarmaydi. Ikkita reaksiyani yozib olaman. Mis bilan demak konsentrlangan nitrat kislota, mis nitrat NO2 suv. İkinci reaksiyani ham yozib olaman. Misga nitrat kislota, mis nitrat NO su. Tenglashtiramiz. 4, 2, 2, 3, 8, 3, 2, 4. Xo'p. Demak, bir xil miqdordagi qaranglar mana endi e'tibor beringlar. 4 molidan 2 mol gaz, 8 molidan 2 mol gaz hosil bo'ladi. Demak, bir xil miqdordagi nitrat kislotadan har xil miqdordagi NO yoki bir xil miqdordagi gaz chiqishi uchun har xil miqdordagi nitrat kislota reaksiyaga kirishi kerak. Bu yerda ikkalasining farqi, demak delta N 0,4 mol. To'g'rimi? Delta N 0,4 mol. Har xil masalan yechsa bo'ladi. O'zimdan masalan 4 mol bo'lsin deb olaman. Bunda ham 4 mol bo'lsin, bunda ham 4 mol yoki 8 mol yoki 10 mol qaysi sonsiga yoqsa. Demak, 4 molidan necha mol gaz chiqyapti? 2 mol, 4 molidan 2 mol. 8 molidan 2 mol, 4 molidan qancha? 1 mol. Demak, bular qanchaga farq qilyapti? 1 mol kam gaz chiqqanda qancha nitrat kislota reaksiyaga kirishi kerak? 252 gram. 4 molning massasi 252 gram. A 0,4 mol kam gaz chiqqanda demak qancha kirishgan deymiz? O'sha eritmadagi nitrat kislotaning massasi kelib chiqadi. 100,8 mi? 100,8 gram. Bu boshlang'ich eritma, dastlabki eritma 200 gram edi. Savol shu dastlabki eritmadagi konsentratsiyani top. Demak bu 50,4 foiz chiqadi. 50,4 foiz. Qirqinchi savol. Alyuminiy, mis va kumushdan iborat aralashma mol nisbatlari 2, 1 va 3 nisbatda. 2x, 1x, 3x qilib oldim. Xlorid kislotada eritilganda xlorid kislota bilan qaysi reaksiya kirishadi? Alyuminiy xlorid, alyuminiy faqat, to'g'rimi? Faqatgina alyuminiy kirishadi. Mis ham, kumush ham vodoroddan keyin joylashgan, shuning uchun xlorid kislota bilan reaksiya kirishmaydi. Xlorid kislota bilan reaksiya kirishganda olingan gazning hajmi xuddi shunday miqdordagi aralashma konsentrlangan nitrat kislota bilan kirishganda hosil bo'lgan gaz hajmidan 1 molga kam. 22,4 litrga kam. Endi agar bu aralashmani biz nitrat kislotaga soladigan bo'lsak, konsentrlangan alyuminiy reaksiya kirishmaydi. Alyuminiy konsentrlangan nitrat kislota bilan kirishmaydi. Demak, qolganlar reaksiyasini yozib olamiz. Mis nitrat, NO2, gaz va suv. Shunda 4, 2. Kumush ham kirishadi reaksiyaga. 1ga 2 nisbatda. Demak, kumush nitrat, NO2 va suv hosil bo'lyapti. Endi x-lardan foydalanib, hosil bo'lgan gazlarning miqdorini topib olamiz. Demak, 5x gaz ikkinchi holatda hosil bo'lgan, 3x gaz birinchi holatda hosil bo'lgan. Savolda aytyaptiki, mana bu yerda chiqqan gaz, mana bunda chiqqan gazdan 1 molga ko'p. Bu 5x dan 3x ni ayiramizda 1 ga tenglashtiramiz, 2x 1, x 0,5 chiqadi. Savolda nima so'rayapti?
Mısling masasını topik yaptı. Bu x. 1x idimiz. Demek mısling miqdori 1x. Yani 0,5. Masası ise 0,5 kare olmuştur. 302 gramını taşkil kıladı.